بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. Akidetül Vasitiyye'den İbn-i Teymiyye rahimehullah'ın sözleri. Ahlesünne vel cemaane asfı ve sıfat barasındaki sözlerini okuyordukendik. Felal udule li ahli sünneti vel cemaati amma ca'e bihil mursalun. Fe innehu siratul mustaqim siratul lezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve siddiqine ve şuhedai ve salihin. Ahli sünne vel cemaa peygamberler kiltirgen nerselerden bürülüş yok ularda. Fala udul degani burilish, unga chiqish, chapga chiqish degan gap yo'q ahli sunnada. Payg'ambarlar keltirgan narsalardan. Chunki shu siratul mustaqimdir. Mana shu payg'ambarlar deyuri, ana shu siratul mustaqimki, bu sirat shunday yo'lki, Alloh in'om qilgan zotlar yo'li bu. Alloh ne'mat bergan zotlar yo'li. Mana Fotiha surasida biz ihdinas siratul mustaqim deymiz-ku. Siratul ladina an'amta alayhim. Sen o'zing in'om qilgan zotlar yo'liga bizni ham hidoyat qilgan deymiz mana. Kim o'sha Alloh in'om bergan zotlar? Bu oyatni Fotiha surasidagi oyatni boshqa bir oyat tafsir qilib bergan. Boshqa oyatda Alloh taolo aytgan: "Man yuti'illaha va rasul fa ulaika ma'alladina an'ama Allohu alayhim." Kim Allohga itoat qilsa, rasuliga itoat qilsa, o'shalar Alloh ne'mat berganlar. Demak, hali Fotiha surasida Alloh ne'mat berganlar mujmal keldi-yu. O'sha boshqa oyatda tafsir qilingan Alloh ne'mat berilgan kishilar ular ana shu Alloh rasuliga itoat qilganlar. Ular kimlar bilan birga bo'ladi desa, minan nabiyin, payg'ambarlardan iborat kishilar ular. Va siddiqin, siddiqlardan iborat kishilar ular. Va shuhada, shahidlardan iborat kishilar. Va solihin va solihlardan iborat kishilar. Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlar, mana bu oyatda jannat martabalari taqsimlangan. Jannat eng oliy martabasi kimniki? An-nabiyin, payg'ambarlarniki. Keyingi martaba kimniki? As-siddiqin, siddiqlarniki. Siddiq nima degani? Siddiq degani tasdiqlovchilar degani. Ya'ni Allohni va rasulini tasdiqlovchilar. Bular ulamolar degani, ya'ni haqqoniy rabboniy ulamolar. Haqqoniy rabboniy ulamolar bo'lsa shahidlardan martabasi yuqori bo'ladi degan. Nega? Chunki shahidga shahidligini kim o'rgatadi? Ulamolar o'rgatadi, ya'ni. Shahidlar haqiqiy rabboniy ulamolar bo'lsa o'zlari ham shahid bo'ladi chunki ular. Haqiqiy rabboniy ulamolar bo'lsa-da, ya'ni zolimni oldida masalan haqda aytadi, boshqa shu bilan ular ham shahid bo'ladi. Shuning uchun siddiqlik martabasini Ibn Qayyim rahimahulloh ulamolarda tafsir qilgan. Payg'ambarlardan keyingi martaba. Bunga dalil Rasulullohning o'zining so'zlari al-ulama varasatul anbiya deyilgan. Anbiyolardan keyingi o'rinbosar kim? Ulamolar deyilgan. Yana bunga bir dalil o'sha siddiqlar ulamolar ekanligi, Alloh taolo Qur'onda o'zining yolg'izligiga guvohlik berganlarni sanab, shahidallohu annahu la ilaha illahu. Alloh guvohlik berdi o'zining yolg'izligiga. Val malaika ikkinchi kim guvohlik berdi Alloh yolg'izligiga? Maloikalar guvoh berdi va ulul ilm. Uchinchisi kim? Ahli ilmlar guvohlik berdi degan. Demak, Alloh, maloikalar, ahli ilmlar. Shuning uchun ham Alloh guvohlik Alloh yolg'izligiga guvohlik berishlik bu rasgo'ylikmi? Siddiqlik degani. Shuning uchun ham mana shu oyatni shunaqa qilib tafsir qilgan. Haqiqiy rabboniy ulamolar va shuhada, shahidlar keyin. Oddiy shahidlar. Oddiy mu'min bo'lib shahid bo'lgan insonlar va solihin esa oddiy mu'min bo'lib ketgan odamlar, shahid bo'lmagan. Demak, kim Allohga va rasuliga itoat qilsa, endi qarang, mana shular bittasidan bo'ladi degani. Alloh ne'mat bergan kishilar ana shular. Nabiyin, siddiqin, shuhada, solihin. Nabiyin, siddiqin, shuhada va solihin. Kim Allohga rasuliga itoat qilsa, shular bittasidan bo'ladi. Al-mar'u man ahabba deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Kishi kimni yaxshi ko'rsa, o'sha bilan birga deganlar. Siz shahid bo'lishlikni xohlasangiz, hadis Rasululloh aytdilarki, "Man ta'alalloha shahada ballagahu manazil shuhada va inmat ala firoshih" deganlar. Kim Allohdan haqiqiy shahid bo'lishni so'rasa, chin dildan, sidqi dildan, agar keyin to'shagida yotib o'lib qolsa ham Allohning shahidlik darajasi yetkazadi deganlar. Al-mar'u ma'mana habba. Kim ilm yo'liga kirsa, ilm olish jarayonida o'lsa, olimlar safida tiriladi qiyomatda. Chunki bu odam shu yo'lda yurgandi. Shuning uchun ham ya'ni al-mar'u ma'man ahabba degan. Kishi kimni yaxshi ko'rsa, o'shalar bilan birga bo'ladi, ya'ni. Aytayaptiki, qisqasi xosatan asmo sifat borasida ham ahli sunna va jamoa yo'li ana shu bo'ladi. Payg'ambarlar yo'lini tutishlik bo'ladi.
الشارح قوله فلا عدول ديبت يعني على سنة برلميد بيولدان. هذا مترتب على ما تقدم من بيان أن ما جاء به الرسول عليهم الصلاة والسلام هو الحق الذي يجب اتباعه. معنى بو يقارد ديب كيف شنو أردن كلي يتكن ترتب بو مترتب ديانا شنو أردن ترتب بلن كلي يبتو يقارد ديب لرده bu bayon qilyaptiki payg'ambarlar keltirgan narsalar alayhissalotu vasallam mana shu haqdir deyapti. Huval haq allazi yajibu ittiba'u. Ana shu haqqigina ergashish vojib bo'ladi. Ya'ni xossatan asmo sifat tavhididan ham payg'ambarlar keltirgangagina ishonish kerak. Unaqangi falsafaga, mantiqqa, unaqa narsalarga emas ya'ni. Va la yasihul udulu anhum. Udul nima dedik? Burilishga chiqishlik. Bu yo'ldan chetga chiqish sahih emas. Nimaga desa, vaqt allala ana shuni tushuntiryapti. Allala degani. Nega bu yo'ldan chiqish mumkin emas desa, chunki siratul mustaqim bu yo'l. Bi'annahu siratul mustaqimu, ya'ni siratul mustaqim nimasi desa, at-tariqu sawiyyu. To'g'ri yo'l degani. Al-qasidu maqsadga eltuvchi yo'l degani. Allazi la ivaja lahu va la inhirof. Unda qiyshiqlik, burilish degan gaplar yo'q. Bu siratul mustaqim deyiladi. As-siratul mustaqim la yakunu illa wahidan. Siratul mustaqim esa faqat bitta bo'ladi. Shuning uchun haq ahli haq faqat bitta bo'ladi. Ma'noi ham haq, ma'noi ham haq degan gap ketmaydi bu yerda ya'ni. Biz odam shunaqa fikrlaydi-ku. Hammasi to'g'ri deydi. Unaqa emas. To'g'ri mana ba'zi fiqhiy juz'iy masalalar bo'lsa, Alloh kechirganlik e'tibordan to'g'ri hammasi. Masalan aytdik mana fiqhdagi ixtiloflar bo'lsa, Alloh shu bitta hukmni qo'ygan o'zi unda ham. Lekin mana yerda marjuh mazhabni olgan bo'lsa, bitta birov shunga endi rojih deb u kechirildi. O'sha kechirilganlik e'tiboridan u ham to'g'ri, lekin baribir o'zi haqiqat e'tiboridan qarasak, to'g'ri emas aslida. To'g'ri o'zi bitta bo'ladi hamma masalada. Siratul mustaqim u bitta bo'ladi deydi. Manzaqa anhu aw in harafa waqa fi tariqin min turiqid dalali wal jawri. Kim shundan toyilsa, zaqa degan. Yoki burilsa bu albatta zalolat va javr yo'llardan bir yo'lga tushib qoladi deb. Waqa'a fi tariqin min turiqid dalali val javri. Zalal val javr o'zbekcha ya'ni. Zalolat va javr ya'ni adashish yo'llaridan bir yo'lga tushib qoladi mana. Buni biz hadislarda misollarni aytdik-ku, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari aytib berganlar. Daraballohu siratan mustaqiman. Alloh taolo siratul mustaqimni misolini keltirgan, to'g'ri chiziq chizganlar. Keyin uning o'ng tarafidan chiziqlar chizganlar. Chap tarafidan chiziqlar chizganlar. Keyin aytganlarki, hada sabilulloh, siratul mustaqim deganlar. To'g'ri yo'l bitta. O'ngdan chapga, chapdan unga har yoqqa qarab chiqqan chiziqlar esa hadi subulu shayton deganlar. Kimnidir bu tomonga qaratib olib ketsa, kimnidir bu tomonga qaratib ketadi. Ya'ni nima degani bu? Kimdir siratul mustaqimdan g'ulu tomonga olib ketsa, kimdir siratul mustaqimdan yengil qarash tomonga olib ketadi. Ya'ni kimni xavorij qiladi, kimni murji qiladi. Masalan, xossatan asmo sifat bobida aytadigan bo'lsa, kimnidir mushabbiha qiladi, mumassila qiladi, o'tdagi to'rtta toifani. Kimnidir muattila qiladi, muharrifa qiladi, muavvila qiladi. Yani, hamma sohada shunaqangi. Siratul mustaqim bo'lsa, albatta uning yonida ikki qarab ketadigan toifa bo'ladi, ya'ni. Masalan, qadar bobida ham. Qadarda kimnidir jabariy qildi, mutlaq qadarni isbot qilamiz deb odamni majbur qildi. Bu yoqqa qarab olib ketdi. Kimdir esa qadariy qildi, mutlaq qadar yo'q deb qildi. Alloh menda mana ahli sunna valjamo shuni o'rtasida. Xossatan sahobalar e'tiqodida ham. Xossatan masalan Ali radhiyallohu anhu haqida. Shiyalar keldida Ali radhiyallohu anhu xudo darajasiga chiqarib yubordi, iloh darajasiga chiqarib yubordi. Endi Muoviya radhiyallohu anhu tomonda bo'lganlar hattoki so'kib yubordi Ali radhiyallohu anhu. Ham bu tomonda ham endi adashish bo'lmasa, sahobalar haqida ham mana. Hop, yoki o'zi Muoviya radhiyallohu anhu o'zida ham. Shiyalar kelib la'natlab yuboradi. La'natlab yuboradi. Umaviylar xilofatida esa u odamlar juda ko'kka ko'tarib olishgan Muomaradullohu tomonidan. Hazratni ol jamoasi buni ham o'rta yo'lda edi. Hamma masalada shunaqa, o'ngga ketadigan bo'ladi, chapga ketadigan bo'ladi, o'rtada to'g'ri yo'l bo'ladi. Ana shuning uchun Alloh taolo oyatda aytgan mana. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabilihi. Wa anna hadha sirati mustaqim degani albatta mana bu mening to'g'ri yo'limdir. Ya'ni Alloh taolo rasuliga shuni aytishni buyurganda albatta mana bu mening to'g'ri yo'lim. Fattabi'u shunga ergashinglar. Fattabi'u va la tattabi'us subula. Boshqa yo'llarga ergashmanglar. Qarang, yo'llar nima keldi? Jam keldi mana. Sirot esa nima keldi?
مفرد كلمة. أنا بدأ ليكي هداية ولا بتة بولاد فقط. حق بتة بولاد. كيون قجان لرئيس زرلت. فماذا بعد الحق إلى الضلال لجاني يعني خدش بولاد. حق بولنا كي حماس الزرلت. ولا تتبعوا السبل باشقي ولا رجير قشميل فتفرقوا بكم عن سبيله. باشقي ولا سلادة الله يولدن تركت خيال. يعني الله يولدن زالش تراب كتير. بس يقال مثال كتير يقول بتة توغري يول بدأ يجمع مثلا. ونو أونيدن بر قرش قيش قل يو أجر يول تخرسيس. Oradan 1 kilometre uzoqlashgandan keyin bu yo'l mana edi bo'lib qoladi. Bu yo'lni unutib ham olasiz. O'sha yerdan chiqqan lekin. Lekin yurgan sari uzoqlashadimi? Ozgina qiyshiq qo'yib kelgandan keyin yo'lni yurgan sari uzoqlashadi. Ha, shuning uchun ham aytayaptiki, mana fatafarroqobikum an sabilihi deyapti. Alloh yo'ldan uzoqlashib tarqatib yuboradi sizlarni keyin. Xuddi kaligi sahroning ichiga tushib qolgan odamdek bo'ladi, to'g'ri yo'ldan chiqib ketib keyin. Sahroning ichiga tushgan odam tamom endi halok bo'ldi. Bosh oqqan tomonga qarab ketaveradi yani. والصراط المستقيم هو طريق الأمة الوسط بو وش أمتنا أورطة يولد يعني هيك أورطة أمتنا يولد يعني بو أزل ده شو نخاكي جند مثلا پیغمبر لر بار اسد ديم يهود لر تمه پیغمبر لر اول درد حتى كي عيسى عليه السلام ولد زنا ديد يهود لر عيسى عليه السلام نما ديد ولد زنا ديد يعني آتا اسد طول جانب چون هندي نسواني لر كي عيسى عليه السلام نما خوارد إلا درجات كي كتر وارد mana hozir bu mutlaqo yerga urib yuborsa mana hozir nima qilib yubordi hadidan oshirib yubordi iloh darajasiga ko'tarib yubordi endi musulmonlarni yo'li ahli sunna yo'li bu nima bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilarda iso alayhissalom oddiy odam deydi hech qanaqa so'kishi yo'q aksincha bu ummatni ichiga tushadi biz unga iymon keltiramiz iso alayhissalom bu ummatda hali keladi iso alayhissalom tushadi osmondan deb xuddi shunday muso alayhissalomni ham nasoniylarga o'xshab so'kmaymiz biz nasoniylar muso alayhissalom so'kadi yahudni so'kaman deb biz hech qachon endi yahudni yomon ko'rsak bu degani musoni yomon ko'ramiz degani emasku alayhissalom xuddi shunday nasroniyni yomon ko'rsak bu iso alayhissalomni yomon ko'ramiz degani ham emas ana bunda ham ahli sunnani yo'li ya'ni musulmonlar yo'li ana shunaqa bo'ldi o'rta yo'l bo'ldi ya'ni al vaqi'i bayna tarafay al ifrot va tafrit aytayaptiki mana ifrot va tafrit o'rtasida turadi ifrot degani haddan oshib ketish haligi g'ulu tafrit esa e'tiborsizlik yer nima haqqini tushirib ber tushirib yuborish o'zini o'rniga qo'ymaslik ya'ni ولهذا أمرنا الله عز وجل شنو كلام الله عز وجل بزجي بيرجن وعلمنا بزجي تعلم بيرجن أنا شو صراط المستقيم جه هداية قلشنا سورة شليجي مزد هر ركعت تمنا نماز ده لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب ديل فاتحة أقل مجا نماز نماز ماس ديل هر ركعت تيانا أنا شو فاتحة أخش كده أنا شو سورة ده يعني إهدينا صراط المستقيم ده سورة ده هر ركعت سورة بو bildiradiki siz qay darajada ihdina siroti mustaqimni so'rashlikka muhtojligingizni har rakatda so'rashga buyurilgansiz mana endi sirot keldi yuqorida oyatga qarasak ana hada siroti mustaqiman dedida keyin boshqa yo'llar desa nima deb nomladi subul deb nomladi nimaga ya'ni ollohni yo'lini sirot degan nom bilan ishlatilyaptida boshqa yo'llarni subul deyilyapti boshqa boshqa kalimaku to'g'rimi bu sirotni jami emasku subul nimaga chunki sirot arab tilida faqat to'g'ri yo'lga ishlatiladi to'g'ri yo'lga nima deyiladi sirot deyiladi subul esa yo'l u qing'ir qiyshiq odat to'ntarmi qanaqa bo'lsa ham yo'l u subul shuning uchun ollohni yo'li qing'ir qiyshiq bo'lishi mumkin emas to'g'ri yo'l shuni olib boradi tushganingizdan yo'lga shuning uchun ollohni yo'liga nima ishlatiladi sirot ishlatiladi qolgan yo'llar esa qing'ir o'ngga buriladi bir chapga buriladi bir tepaga chiqadi bir pastga tushadi ana shu uchun u yo'llarga nima ishlatilgan sabil ishlatilgan ana hada sabili degani ham bor to'g'ri qur'onda ana sabil lekin u sabilni mana sirot tafsir qiladi deyiladi u sabilni qaysi tafsir qiladi qanaqa sabil ekanligini to'g'ri yo'l ekanligini uni sirot tafsir qiladi deyiladi ya'ni ay yulhimuna va yuvaffiquna ya'ni Alloh bizga ilhom qilsin deb so'raymizda siratul mustaqimni va yuvaffiquna va bizga tavfiq bersin deb so'raymiz li sulukihi va ittibaihi shu yo'lda yurish va shu yo'lga ergashishligimizga tavfiq bersin deb so'raymiz ya'ni ihdina siratul mustaqim fa innahu siratul ladina an'ama Allohu alayhim chunki u yo'l Alloh ne'mat bergan zotlar yo'li bu payg'ambarlar siddiqlar shahidlar solihlar yo'li va hasanu ulayka rafiq ana shular rafiqligi go'zal zotlardir ya'ni shular birga bo'lishlik go'zal bo'lgan zotlar ya'ni o'shalar bilan birga bo'lish maqtovli bo'lgan zotlar ular xo'p mana shu yerda to'xtaymiz bu mavzu yangi mavzuga keling inshaalloh